Ilmu tafakkurdan dilga yo'l ochgan, qalblarga beminnat mehrini sochgan, go'yo quyosh tafti yuziga kuchgan, siz sabab har mahal baland parvozim, baxtimga bor bo'ling, aziz ustozim. Shogirdlar kamolin o'ylab tunu kun, halovat bilmasdan bag'rin etib xun, kelajak avlodning taqdiri uchun jonini ayamagan bo'lganda lozim, baxtimga bor bo'ling, aziz ustozim. Insonga duch kelgay turfa xil yo'llar, gohi tog'lar oshsa, goh kechar cho'llar. Ba'zan ta'qib etsa chaqmoqlar, do'llar, hech vaqt adashmagay aql tarozim, baxtimga bor bo'ling, aziz ustozim. Quyoshdek yo'llarim yoritguvchimsiz, ilm ziyo nurlarin taratguvchimsiz. Buyuklarning buyugi aslida sizsiz, bizlarga baxsh etgan bahoru yozin, baxtimga bor bo'ling, aziz ustozim. Kim uchun dunyoda shuhrati aziz, kimgadir haq yo'lda zahmati aziz, siz uchun el yurtning rahmati aziz. Mudom baland erur sizga e'zozim, baxtimga bor bo'ling, aziz ustozim.